Azizlar, 11.00 motorli yengilgan Zubrimiz. O'sha obzor qilaman. Video ancha boqiyot ekan motori. Ko'rinishi ham ancha katta. Xudo xolasa xalqimizga yaxshi xizmat qiladi degan niyatdamiz. Filtrlari shagi frezasini eni 1 metr 10 santimetr g'ildiraklari orasi 60 santimetrdan 1 metrgacha ko'tarar ekan motor otkichi 16.5 degan 17 otkichi xudo xolasa filtrlari bor sizlar filtrlari satr ham ancha boqiyot ekan fanlarni ikkitali dinami radiatori hamma narsasi bor uchta remingda xudo xolasa xalqimizga yaxshi xizmat qiladi degan umiddamiz